Assalomu alaykum go'zallarim. Bugun joziba kursimizning birinchi moduli fiziologiya modulini boshlaymiz. Fiziologiya modulini demak mana shu birinchi darsimiz tana energiyasiga bag'ishlanadi. Joziba eng avvalo ayol kishini tanasidan, salomatligidan boshlanadi. To'g'ri, uni ruhiy holati, uni kayfiyati, uni boshqa omillar ham bog'liq jozibaga, lekin mana shu tanani fiziologiyasi bo'lmasa, ayol kishini demak tanasini salomatligi joyida bo'lmasa, aynan fiziologiya joyida bo'lmasa, ayol kishini jozibasini fundamenti bo'lmaydi. Fundament bu har doim tana fiziologiyasi. Shundoq ekan, birinchi darsimizni aynan insonni, demak ayol kishini tanasini fiziologiyasiga, tanani energiyasiga, uni tushunib olishga bag'ishladim. Bu dars orqali siz ayol organizmini qanaqa ishlashini tushunasiz. Tanani energiyasi nimaga bog'liqligini bilib olasiz. Sog'liq ayoliy jozibasini asosi ekanligini ich-ichingizdan demak chuqur anglaysiz va erkaklar aynan sog'lom ayolga nima uchun tabiiy ravishda qiziqishini ham ilmiy nuqtai nazardan tushunib olasiz. Ayolning jozibasini asosi, fundamenti bu sog'lom tana. Eng katta bezak bu sizni qimmat kiyimlaringiz emas, professionalniy meykapingiz emas, bo'yanishingiz emas, makiyajingiz emas. Chunki har doim makiyajda yurmaysiz-ku. Eng katta joziba bu sog'lom, tetik, energiyaga to'la bo'lgan tana. Hamma gormonlaringiz joyida ishlab tursa, hamma organlaringiz joyida ishlab tursa, siz o'zingizdan shunaqangi yaxshi demak emotsiyalar chiqaza olasiz, yaxshi feromonlar chiqazasiz, yaxshi energiya taratasiz va buni atrofdagilar 100% his qiladi. Agar organizm vitamin va minerallar yetishmovchiligida bo'lsa, doimiy gormonal muvozanati buzilgan bo'lsa, uyqu vaqti yetarli bo'lmasa, yetarlicha uxlamasa, surunkali stress uzoq vaqt davom etsa, inson o'zini charchagan his qiladi, jahldor, sovuqqon, tushkun his qilishi mumkin. Shuning uchun avvalo tana sog'lom bo'lishi kerak. Bu darsga bitta bloknot olib qo'ying, yoningizga yozing. Tana sog'lom bo'lishi uchun nima kerak? To'g'ri ovqatlanish, suyuqlik ichish, sifatli uyqu, stressni boshqarish va o'zimizga g'amxo'rlik qilish kerak bo'ladi. Sog'lom tana bu chiroy degani, bu energiya degani, bu baxtli hayotning asosi degani. Inson millionlab yillar davomida evolyutsiya qilib kelgan. Shuning uchun ham odamlar demak ongsiz ravishda, instinktiv ravishda, ongli emas, birinchi bo'lib ongsiz instinktiv ravishda qarama-qarshi jins vakillarini baholaydi va sog'lom ayollar demak erkaklar ham instinktiv ravishda sezadi va uni jozibador deb baholaydi. Mayli u bo'yanmagan bo'lsin, mayli u qimmat kiyim kiymagan bo'lsin, mayli o'ziga qaramagan bo'lsin, lekin o'sha ayol sog'lom bo'lsa, u o'zi tushunmagan holatda instinktiv ravishda birinchi bo'lib o'sha ayolni jozibador deb baholaydi. Bu narsa demak har bitta erkak, har bitta ayolni baholaydi degani emas, lekin bu biologiya. Biologiya bu o'zgarmaydigan narsa. O'sha ongi ostida bo'ladi bu narsa. E'tibor bersanglar, kappalaylar ham bir-birini 11 kilometr uzoqda bo'lsa ham hididan ko'rmaydi-ku, hech narsa qilmaydi. Hididan, demak, o'shadan sezib juftlashish uchun borar ekan. 11 kilometr hididan. Tasavvur qiling. Endi sizni ko'rib turgan odam birinchi navbatda o'zini demak ongsiz ravishda, instinktiv ravishda o'zi jozibador deb baholaydi. Qaysi tomonlar bilan, qaysi elementlar bilan. Mana shu o'zining ham kriteriylari bor. Demak, sog'lom odamni terisi tiniq bo'ladi, sochlari sog'lom bo'ladi, qomati tik bo'ladi, yurishi tetik bo'ladi, ko'zdagi chaqnashli, ya'ni ko'zini energiyasi bo'ladi, chaqnab turadi, ko'zlari yonib turadi va albatta tabiiy tabassumi bo'ladi, harakatlari erkin bo'ladi. Sizda mana shu 7 ta narsa bormi? Siz o'zingizni jozibadorman deb bemalol aytsangiz bo'ladi. Bu belgilar insonning umumiy sog'ligi haqida signal beradi. Demak, biologik
mana shu biologik omillardan bittasi bo'lsa, insonlar orasida qiziqish, munosabatligi, xarakter, qadriyatlar, muloqot, boshqa ko'plab narsalar ham ta'sir qiladi. Va albatta, lekin bular birinchi navbatda bo'lishi kerak. Bittasi bo'lsa ham, mana shu narsalarning bittasi bo'lsa ham, o'sha siz o'sha o'zingizga kerakli bo'lgan odamni shunda ilib olishingiz mumkin. Xo'p, siz o'zingizni, juftingizni, demak, o'zingizga har doim yaqin ushlab turishingiz uchun, demak, o'zingizga bog'lab turishingiz uchun albatta sog'lom bo'lishingiz kerak. Buni hech qachon esingizdan chiqarmang. Siz oladigan million xil kosmetikalar, intim kosmetikalar ham bu salomatligingizni o'rnini bosa olmaydi. Chunki odamda, har bitta insonda shunaqangi programma bor. U eng avvalo nasl qoldirish uchun, naslni davom ettirish bu insonlarning eng birinchi narsasi, ongsiz joyidagi, demak, ong ostida turadigan birinchi instinkt, nasl qoldirish instinkti. Va har bitta odam o'zi tushungan holatda nasl qoldirish uchun sog'lom bo'lgan odamni qidiradi. Bu faqat odamlarda emas, bu butun jonli mavjudotlarda shunaqa. Shuning uchun o'zingizni jozibador ko'rinishga sarflaydigan har xil millionlaringizni birinchi bo'lib salomatligingizga sarflashga odat qiling. Birinchi bo'lib sog'lom tanaga ega bo'lishga harakat qiling. Chunki men bilaman, go'zallik salonlariga, har xil demak kiyimlarga, boshqa narsalarga pul sarflashadi ayollar. Lekin salomatlik birinchi o'rinda. Har doim sog'lom bo'lishga harakat qiling. Sog'ligingiz bormi? Sizda o'sha jozibangizni fundamenti bor. Salomatlik demak kundalik narsalarga ham bog'liq. Yashash tarziga ham bog'liq bo'ladi. Charchagan inson sog'lom ko'rinishi qiyin, chunki charchoq bu salomatlikning ketishini birinchi bir bosqichi, tiklanishga bo'lgan ehtiyoj bosqichi, to'g'rimi? Charchagan tana qanaqa signal beradi? Surunkali charchoq, kortizol gormoni oshishi, immunitet pasayishi, libidoni, jinsiy istakning kamayishi, kayfiyat tushishi, tashqi ko'rinishni xiralashiga olib keladi charchagan tana. Demak, natijada ayol o'zini kam energiyali his qiladi, ishonchi ham, o'ziga nisbatan ishonchi ham nisbatan kam bo'ladi. Organizm biz bilan har doim gaplashadi. Eshitsangiz bo'ldi. Taningiz charchaganni o'zi bildiradi, sizga signal beradi. Turli xil signallar beradi. Tana charchagan bo'lsa, ruh ham charchaydi. O'zingizga g'amxo'rlik qilish bu o'zingizga bo'lgan eng yaxshi sevgi. Shuning uchun men o'zimni sevaman, o'zimni sevishim kerak degan balandparvoz gaplardan oldin o'zingizni tanangizga g'amxo'rlik qilishni boshlang. O'zingizni salomatligingizga g'amxo'rlik qilishni boshlang. Mana shu bugungi darsni yozayotgan bo'lsangiz, bloknotingizga yozib qo'ying. Tanamga quvvat beradigan narsalar deb yozing o'zingizga. To'g'ri ovqatlanishni joyiga qo'ying. Hatto o'sha bir kunda 3 mahal ovqatingizni vaqtida yeng. Suyuqlikni yetarlicha iching, suvni yetarli miqdorda iching. O'z tana vazningizni hisoblaysiz. 50 bo'lsa, o'shani 0.33 ga ko'paytiring. Qancha chiqdi? 1,5 litrdan ko'proq bo'lsa, mana 1,8 litrlar bo'lsa, o'shancha siz kun davomida suv ichishingiz kerak. Har bitta narsa to'g'risida internetda ma'lumot juda ham ko'p. ChatGPTga yozsangiz ham sizga bemalol etib chiqazib beradi, sun'iy intellekt ham. Faqat mana shu nima qilish kerakligini bilib oling. Sifatli uyqu kerak bizga. Sifatli uyqu qorong'u joyda kechqurun 11 dan keyin 2 gacha bo'lgan oraliqda, faqat qorong'ida uxlagandagina 11 dan 2 gacha organizmdan melatonin gormoni ajralib chiqadi. Melatonin gormoni bu insonga yoshlik berib turadi, tetiklik beradi, charchoqlaringizni oladi. Mana shu gormon juda ham muhim. U faqat 11 dan 2 gacha faqat uxlagandagina chiqadi. Agar u gormon chiqmasa, o'rniga kortizol chiqadi. Kortizol bu stress gormoni. Shuning uchun uyquni o'zini vaqtiga qo'ying. Mayli necha soat sizga yetarli, o'shancha soat uxlang. Lekin mana shu sifatli uyqu qanaqa bo'lishini bilib oling. To'g'ri ovqatlanish joyiga qo'ydik. Suyuqlik ichish joyiga qo'ydik. Sifatli uyquni joyiga qo'ydik.
Keyin yana bitta narsani aytib o'tmoqman. Organizm suvsizlikdan qariydi. Siz qarish jarayonini kechiktirmoqchimisiz yoki uzoqroq vaqt yoshroq ko'rinmoqchimisiz? Albatta suvni organizmga yetarli bo'lgan suvni o'z vaqtida bering. Hamda stressni kamaytiring. Demak, to'g'ri uyqu birinchi navbatda stressni kamaytiradi, kortizol gormonini kamaytiradi. Kech uxlash ham bu organizm uchun katta stress. Xo'p, ikkigina yana maksimum asabiylashmaslikka, stressingizni kamaytirishga harakat qiling. O'tirib buni ustida ishlang. Qayerda stressimni kamaytirsam bo'ladi deb o'zingizga savol berib, yozib ishlang. Bo'ladi bu narsani, imkonini qilsa bo'ladi. Va doimiy organizmga yetarlicha harakat bering. Va o'zingizga yana muhim narsa, o'zingizni seving. O'zingizga mehr bering, o'zingiz yaxshi ko'radigan ishlarni qiling, o'zingizni yaxshi ko'ring, o'zingizga nisbatan tanqidni kamaytiring. Bu ham o'zingizni sevishingiz uchun boshlang'ich qadamlar. Va yana bitta narsa, organizm, demak, ayol kishining kayfiyati menstrual siklga bog'liq bo'ladi. Gormonlarga bog'liq bo'ladi. Ayol kishini gormonlar boshqaradi degan bitta gapni ham eshitganman. Endi mana biz o'zi tana bilan nima qilishni o'rganib oldik. Bizda faqat vaqtinchalik ta'sirot qoldiradigan parfumeriya, qimmat kiyim, kosmetikalarga emas, butun umrlik ta'sirot beradigan, organizmni sog'lom qiladigan narsalarga e'tibor qaratib, sog'lom bo'lishni bildik. Xudo xohlasa bularni qilamiz. Endi keyingi bosqichga o'tamiz. Endi biz o'zimizning tanamizni chuqurroq o'rganamiz. Menstrual siklga moslab tanamizning holatini va kayfiyatimizni o'zgarishini ko'rib chiqamiz. Hozir siz bilan. Siz mana shu menstrual siklni yaxshi tushunsangiz, o'zingizni jozibangizni qaytadan ochasiz. Tana sizga, tabiat sizga oyiga bir marta imkon beradi qaytadan boshlash uchun. Uni o'zingizni foydangizga ishlating. Siklni boshqarishni o'rganganingizda, o'sha taningiz bilan kurashishni to'xtatasiz. O'sha tushunib olasiz, qayerda nima bo'lyapti. Kayfiyatingizga va energiyangizni kuchini oldindan bilasiz. To'g'ri rejalashni o'rganib olasiz. Demak, o'zingizni siklingizga moslab rejalaringizni to'g'rilashni bilib olasiz. Hamda o'zingiz jozibangizni eng yuqori cho'qqiga ham olib chiqa olasiz. Aynan menstrual siklni to'liq o'rganib tushunasiz. Har bitta fazada, demak, o'zi menstrual siklning 4 ta fazasi bor. Har bitta fazada o'zingizni tushunish bu sizga o'zingizga eng kuchli versiyada bo'lishni imkonini beradi, kalitini beradi. Xo'p, biz menstrual sikldan to'g'ri foydalanishdan oldin bitta narsani tushunib olishimiz kerak. Menstrual siklda o'z 4 ta faza bor. Birinchi faza menstrual faza. Bu demak o'sha oy ko'radigan kuningiz, kasallik keladigan kun. Hammada har xil bo'ladi. Odatda 1-5 kungacha bo'ladi. Demak, bu yerda tana tozalanadi, organizmingizdagi o'sha qonli chiqib ketadi. Butun energiya ichkariga yo'naltiriladi. Bu haqida yana keyin gaplashamiz. Hozir alohida har bitta fazani ko'rib chiqamiz. Ikkinchi faza bu follikulyar faza. Menstrual fazasi tugadi va follikulyar faza boshlanadi. Odatda 6-14 kun davom etadi. Keyingi fazamiz bu ovulyatsion faza. Ovulyasiya payti eng yuqori joziba nuqtasi, ko'pchilik bilamiz. Organizm, demak, qad bo'lishga, homilador bo'lishga, yana yangi jon berishga tayyor bo'lib turgan faza. Bu 15-kundan, demak, 17-kungacha, 15dan 18-kungacha bo'ladi ovulyasiya fazasi. Undan keyin oxirgisi luteinova faza, bu 18-28-kungacha bo'ladi. Kalendarlari bor. O'zi menstrual kalendarsiz chiqadi. Telefoningizga yuklab oling. Har bitta kuningizni bilib turing. Demak, oy ko'radigan kuningizni belgilasangiz, o'zi bo'ldi. Qolgani sizga kalendarlarni o'zi chiqazib beradi. Bugun siz qaysi fazadasiz deb chiqazib beradi. Har xil Play Market yoki o'sha App Store'da bor bu narsalar, kirib bemalol topib olsangiz bo'ladi. O'zingizga ustanovka qilib belgilab oling. Agar sizni siklingiz, menstrual siklingiz joyida bo'lmasa, albatta ginekolog bilan ishlang, ginekologga boring. Bu menstrual siklingizni albatta joyiga keltirib oling. Xo'p. Endi
men sizga hozir har bitta fazani to'liq tushuntirib beraman. Buni keling biz fasllar bilan 4 ta fazamiz bor ekan, 4 ta fasl bilan tushuntiramiz. Demak, sikl boshlanishi bu menstrual kuningiz, menstruatsiyasi boshlanishini birinchi kunidan belgilab olasiz. Menstrual faza bor edi. Eslasangiz, buni o'sha sikl boshlanishini birinchi kuni deb oling. Xo'p, buni qish fasli. Menstrual fazani birinchi kunidan mana shu birinchi menstruatsiya bosqichini qish fasliga o'xshatamiz. Ichki xotirjamlik va sezgirlik ustun bo'ladi bu davrda. Bu davr siklning birinchi kunidan 5-7 kunigacha davom etadi. Estrogen hamda progesteron gormonlari eng past darajada bo'ladi. Tanada nimalar sodir bo'ladi bu davrda? Umumiy quvvatni kamayishini kuzatishimiz mumkin. Tanada biroz shishlar bo'ladi. Dastlabki kunlarida og'riqqa nisbatan sezuvchanlik ham yuqori bo'ladi. Psixologiya va kayfiyat joyidan qarasak, yolg'izlikka va tinchlikka bo'lgan ehtiyoj yuqori bo'ladi. Reaksiyalar sekinlashishi kuzatiladi, lekin ichki sezgi intuitsiyani kuchayishini kuzatamiz. Ushbu bosqichda ayoli jozibasi qanaqa bo'ladi? Qish faslini jozibasi uni sirliligida hamda vazminligida. Demak, bu davrda ayol kishi o'zini yumshoqligi hamda biroz erishib bo'lmasligi bilan o'zini erkagini jalb qiladi. Bu vaqtda o'zini parvarish qilish kerak. Chuqur o'ylashlar uchun ham zo'r vaqt hamda energiya yig'ish uchun eng yaxshi bir palla hisoblanadi. Energiya yig'ish uchun nimalar qilsangiz bo'ladi bu paytda? Tinchlikda o'zingizga tinchlik, dam bersangiz bo'ladi. Kitoblar, jurnallar o'qisangiz, o'zingizning his-tuyg'ularingizni yozib chiqsangiz, bitta ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Issiq choylar, iliq muhitlar beradigan joylarda bo'lsangiz bo'ladi. Meditatsiyalar, nafas mashqlari qilsangiz bo'ladi. Hamda albatta taningiz bilan muloyim, mehr bilan munosabatda bo'lishingiz kerak bu davrda. Endi ikkinchi bosqichga, ikkinchi fazaga o'tamiz. Follikulyar faza, yangilanish va jozibadek bahor fasli deb ataymiz. Bu siklni 6-kunidan 11-12 kunigacha davom etadi. Gormonlarimiz estrogen gormonini tezlik bilan ko'tarilishi bilan farq qiladi. Tanada nimalar sodir bo'ladi? Teri silliqlashib, taranglashishi boshlaydi. Moddalar almashinuvi tezlashadi. Natijada jismoniy chidamlilik ham ortadi. Sport bilan shug'ullanish uchun zo'r vaqt. Psixologiya hamda kayfiyat tomonidan organizmda optimizm ko'payadi, kuch-quvvat oqimi ko'payadi. Yangi bilimlarni ham tez o'zlashtirasiz. Muloqotga kirishuvchanlik, ijodga bo'lgan xohish ortadi. Ushbu bosqichda ayollik jozibasi qanaqa o'zgaradi? Demak, bilamiz, bahor jozibasi bu sho'xlik, yengillik, noskarashma fasli bilan. Estrogen ayolni vizual jihatdan yosh ko'rsatadi. Bu davrda imij o'zgartirishingiz mumkin. Yangi tanishuvlar, faol sportlar, yangi bir narsalar boshlash uchun ham qulay bo'lgan vaqt hisoblanadi. Demak, shopping uchun ham zo'r vaqt, ham o'sha taningiz jozibador ko'rinadi, o'zingizga ishonchingiz ham ko'paygan payt bo'ladi. Jozibingiz tabiiy ravishda ortishni boshlaydi. O'zingizga yoqadigan kiyimlar, ranglarni yaxshi raspределить qila olasiz. Bemalol shoppingga chiqsangiz bo'ladi. O'zingizga yarashadigan kiyimlarni ham shu fazada bemalol ola olasiz. Keyingi faslimiz albatta yoz fasli. O'sha mashhur hamma biladigan ovulyatsiya fazasi. Go'zallikni magnetizmi cho'qqisi hisoblanadi. Sikli, menstrual sikli 13-kunidan 15-kunigacha davom etadi. Gormonlar, demak, estrogen bilan testosteron gormoni ham yuqori nuqtada bo'ladi. Tanada nimalar sodir bo'ladi? Ayollar tashqi ko'rinishi eng jozibali holatga keladi. Yuz terisi nurli bo'lib qoladi, qanaqadir yorishib ketgandek bo'ladi. Libido ham sezilarli darajada oshadi. Demak, jinsiy xohish libido deb ataymiz, juda ham sezilarli darajada ortadi. O'shaning uchun ham boyagi shoppingga, follikulyar fazaga
ikkinchi demak bahor faslimizda qilgan yaxshi dedim, chunki ovulyatsiya bosqichida siz o'zingizni yana ham o'sha jozibador qilib ko'rsatadigan kiyimni tanlab qo'yishingiz mumkin. Keyinchalik kiyayotganingizda, boshqa payt kiyayotganingizda xijolat bo'lmasligingiz uchun bunaqa shoppinglarni folikulyar fazada qilganingiz yaxshi. Tungi kiyimlarni bemalol ovulyatsiya fazasida olsangiz bo'ladi. Bu bosqichda psixologiya qanaqa bo'ladi? O'zingizga bo'lgan ishonch juda ham yuqori bo'ladi. Atrofdagilarni ham o'zingizga rom qilish istagi uyg'onadi. Empatiya nima deydi? Ya'ni simpatiya ham, tushunish qobiliyati ham, odamlarni tushunish qobiliyati ham oshib ketadi bu paytda. Demak, bu yozni jozibasi, demak, o'sha ovulyatsiyaning jozibasi haqiqiy magnetizm, qirollik jozibasi deb atasak ham bo'ladi. Ayoldan taralayotgan energiyalar, feromonlar atrofdagilarni shunda o'ziga tortadi. Ovozlar yumshaydi, harakatlaringiz noziklashadi, nafislashadi. Muhim uchrashuvlarni, svidaniyalarni mana shu paytga, ovulyatsiya paytiga qo'ysangiz bo'ladi. Demak, juftlik munosabatlarida, er-xotin munosabatlarida muhim kechalarni mana shu ovulyatsiya bosqichida o'tkazsangiz bo'ladi. Hamda demak, ovulyatsiya bosqichida sizdan o'sha har xil ajrayotgan feromonlar, gormonlarni, demak, atrofdagilar ham, o'sha turmush o'rtog'ingiz ham sezadi. Qarama-qarshi jins vakillari bu narsani baribir instinktiv ravishda sezadi. Faqat ayollar, insonlarda emas, butun jonli mavjudotlarda shunaqa seziladi bu narsa. Shuning uchun o'zingizga bo'lgan, misol uchun siz kerak narsalarni nimadir turmush o'rtog'ingizdan so'ramoqchi bo'lib yursangiz, aynan mana shu ovulyatsiya paytingizda so'rasangiz, o'sha maqsadingizga erishishingiz osonroq bo'ladi. Chunki nima desa bo'ladi, bu bitta gormonal proses ketayotgan bo'ladi. Erkak kishi ham ayol kishiga ovulyatsiya paytida o'sha nimadirlar qilib bergisi keladi. Bu o'zingiz demak tajriba qilib kuzatib ko'rishingiz mumkin bu narsani. Demak, bu bosqichda o'sha muhim kechalar uchun imijlar yaratish, ya'ni o'sha har xil demak, tungi ssenariylar tuzish, er-xotin munosabatlarida o'zgarishlar qilish uchun juda ham yaxshi fasl, juda ham yaxshi bosqich, ovulyatsiya bosqichi hisoblanadi. Chunki o'sha tashqi jozibangiz ham, ichki jozibangiz ham, feromonlaringiz ham eng baland, eng pik paytida bo'ladi bu bosqichda. Hamma narsani eploladiganday tuyulasiz. Muloqotga kirishuvchanligingiz ham oshadi. Hazillarni tushunish qobiliyatingiz ham juda ham yuqori darajada bo'ladi. Menstrual siklni olsak, eng yuqori energiya aynan ovulyatsiya bosqichida bo'ladi. Inson tanasi uchun, ayol kishining tanasida eng yuqori energiya ovulyatsiya paytida kuzatiladi. Shuning uchun ham har xil ommaviy chiqishlarni, demak, taqdimotlar, ko'p o'sha ishlaydigan ayollarda muhim kunlarni ham yoki misol uchun konsertlar berilsa ham mana shu kunlarda, ovulyatsiya kunlariga mo'ljallashadi, chunki energiya juda ham yuqori bo'ladi. Hamda o'sha hamma narsani eploliyman degan narsa uстановка bo'ladi, qanaqadir tabiiy ravishda keladi bu narsa. Chunki o'sha gormonlar o'zgargan, gormonlar ham mana shu narsani bizga hissiyotni beradi. Shuning uchun ovulyatsiya paytida demak, muhim bo'lgan ishlaringizni, energiyangiz ko'p bo'lgan paytda, ovulyatsiya paytiga mo'ljallasangiz ham juda ham yaxshi natijalar olasiz. Bu energiya o'zi aslida tegi zamirida nimaga? Bu energiya ayollar organizmida yangi hayotda demak boshlanishi uchun ham beriladi. Ya'ni siz homilador bo'lmoqchi bo'lsangiz, aynan ovulyatsiya kunlarida qo'shilganda organizm homilani ko'tarishi demak oson bo'ladi. Va bitta narsa, demak, ginekologlar shunaqangi deyishadiki, ovulyatsiya kunidan oldin demak homilador bo'lsangiz, anaqa bo'lsa, половой akt bo'lsa, demak,
qiz bola bo'lish ehtimoli yuqori. Agarda o'sha ovulyatsiya paytida bo'lsa, demak o'g'il bola bo'lish ehtimoli yuqori bo'ladi deb fakt berishadi. Avvalambor Xudodan bo'ladi. Hamma narsa sizga qanaqa farzand jinsi berishi avvalambor Xudodan. Lekin demak organizm tayyorligi mana shu paytda ovulyatsiya paytida organizm tayyor bo'ladi. O'sha ayol kishi organizmiga tushgan o'sha urug'i ekib qo'yadi degandek, o'sha ayol kishi organizmiga tushgan urug'i demak tuxumdonlarga yetkazib berishi, demak o'zi organizmda ushlab qolishi juda ham yaxshi sharoiti ovulyatsiya paytida bo'ladi. Ovulyatsiyadan oldin половой akt bo'lsa, bunda demak qiz bola o'sha X xromosomali hujayralarni yashab qolishi yaxshiroq bo'ladi. Bilganingizdek, ovulyatsiya paytigacha o'sha qiz bola hujayralar yaxshiroq saqlanib qoladi. Shuning uchun qiz bola bo'lish ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Lekin avvalambor hamma narsa demak yaratgan tomonidan beriladi. Bu narsaga to'liq shunaqa bo'ladi deya olmaymiz, lekin mana shunaqa o'zi tayyorgarligini bilsak bo'ladi. Shuning uchun siz agar homiladorlikka tayyorlanayotgan bo'lsangiz, ovulyatsiya payti bu ayni bir pallasi hisoblanadi. Organizm ovulyatsiya paytida homilador bo'lishga tayyor bo'lib turgan holatda bo'ladi. Xo'p, endi 4-chi eng oxirgi fasl, kuz fasliga o'tamiz. Bizdagi bu luteinnoviy faza. Xo'p, himoya va barqarorlik fazasi desak ham bo'ladi. Sikl 16-kunidan 28-kunigacha davom etadi. Estrogen gormonlari pasayadi. Progesteron gormoni birinchi ko'tarilib, keyin keskin tushib ketadi. Shuning uchun ham demak bu davri perimenstrual sindrom deb atashadi. PMS aynan mana shu kuz faslida bo'ladi. Hozir nimaligini tushuntirib beraman. O'zi tanada bu faslda nimalar sodir bo'ladi? Demak, luteinnoviy fazada suv yig'ilishi ko'payishi mumkin, otyoqli bo'lishi mumkin. Shirinlikka bo'lgan, uglevodlarga bo'lgan ehtiyoj ortadi, energiya darajasi pasayadi. Ta'sirchanlik, demak tez xafa bo'lish yoki tez jahli chiqish holatlari bo'ladi. Xavfsizlikka bo'lgan ehtiyoj bo'ladi, iliqlikka bo'lgan ehtiyoj kuchayadi, tartib o'rnatishga bo'lgan istaklar ham ko'payadi. Aynan mana shu ta'sirchan faza bo'lib qoladi-ku. Buni o'sha premenstrualniy sindrom deyishadi, PMS deyishadi. Demak, mana bu misol uchun agar munosabatda bo'lsangiz, turmush o'rtog'ingiz yoqmay qolishi, urishga urishi bo'lsa, o'sha narsa o'sha PMS paytida bo'ladi. Lekin kuzda ham o'zining jozibasi bor, bilasiz. Xo'p, kuzda demak bizani mana shu luteinnoviy fazada samimiylik hamda o'zining chegaralarini himoya qila olish demak jozibasi bor. Ayol kishining o'ziga chegaralar qo'ya olishi, demak o'zining chegaralarini himoya qila olishi ham bu bitta joziba. Asabiylashish o'rniga mana shu paytda bu ham energiya keladi. Asabiylashishga ham qancha energiya ketadi. Mana shu energiyani tartiblashga yo'naltirish kerak. Uyingizni tartibga keltiring, xayollaringizni tartibga keltiring. Ortiqcha narsalarni chiqazib tashlashga harakat qiling. Uyingizdan ham, xayollaringizdan ham. Xayollaringizdan qanaqa chiqasiz? Prosta yozib chiqing va shu to'g'rimi deb sekin-sekin o'chirib chiqsangiz bo'ladi ortiqcha narsalarni. Xo'p, o'zingizga g'amxo'rlik qiladigan payt mana shu payt. Issiq vannalar, yaxshi nima deydi, qulay bo'lgan kiyimlar, issiq kiyimlar misol uchun. O'zingizga yoqadigan choylaringizni yoki o'zingizga sizga nima yoqadigan ovqatlaringizni yeydigan, ichadigan paytdan mana shu payt. Bu narsa sizga ichki xotirjamlikni qaytarib beradi. Bu paytda yana o'sha salonlarga borib, o'zingizni
oladigan protseduralaringizni olish payti, misol uchun o'sha sochingizni kestirmoqchimisiz, manikyur pedikyur qildirmoqchimisiz, aynan mana shu bosqichlarda qildirsangiz bo'ladi. Yaqin o'rtoqlaringiz bilan ko'rishmoqchimisiz, juda ham yaxshi bosqich mana shu lyuteinoviy faza. Keyin meditatsiyalar uchun, nafas mashqlari uchun, dam olishlar uchun ham yaxshi bo'lgan bitta faza hisoblanadi. Bu bosqichda himoyaga hamda barqarorlikka bo'lgan ehtiyoj yuqori bo'lgani uchun uyda, demak, siz agar qaysidir vaqtlaringizni uyda o'tkazishga reja qilayotgan bo'lsangiz, aynan mana shu lyuteinoviy faza juda ham yaxshi, uyda qolish uchun juda ham yaxshi bo'lgan payt hisoblanadi. Agar sizni emotsiyalaringiz o'ynayotgan bo'lsa, emotsiyalaringiz albatta mana shu bosqichda, demak, qanaqa to'g'irlashi biz hozir ko'rib chiqdik. Bundan foydalaning. Bitta narsani esingizdan hech qachon chiqazmang. Sizda bo'layotgan har bitta jarayonlar bu sizga kerakli bo'lgan jarayonlar. Agarda sizda mana shu asabiylik, jahldorlik, munosabatlaringizni to'g'irlashga bo'lgan ehtiyoj kuchayib ketishi, demak, qanaqadir razborlarga borish holatlari bo'layotgan bo'lsa ham, bu ham yomon holat emas. Albatta bularni tinch yo'l bilan harakat qiling hal qilishga. Va o'sha boya aytganimdek, ayol kishining ham o'ziga nisbatan, demak, atrofdagilarga nisbatan qo'ygan chegaralari, o'zining chegaralarini himoya qila olishi, bu ham jozibani bitta katta ajralmas qismi hisoblanadi. Chunki ayol kishi, demak, o'zini hurmat qilgan, o'zining chegaralari bo'lgan ayol har doim jozibali hisoblanadi. Lekin siz o'zingizni chegaralaringizni qo'yishingiz bu birovlarning chegaralarini buzib o'tish hisobiga bo'lmasligi kerak. Biz demak lyuteinoviy fazani ham ko'rdik. 4 ta mana shu fasllarni, 4 ta bosqichni ko'rdik. Va endi sizga kichkinagina shpargalka skrinshot qilib olib o'zingizga olib qo'yishingiz mumkin. Demak, menstruatsiya bosqichi buni qish faslida oldik. Bu yerda asosiy kuchi bu donolik hamda dam olish istagi. Eng yaxshi faoliyat bu davrda energiyani tiklash hamda uyquni to'g'ri rejimda olib borish kerak. Keyingi bosqich bu follikulyar bosqich. Faslni bahor faslida oldik. Kreativlik hamda yengillik bu yerda asosiy kuch manbai. Demak, eng yaxshi faoliyat bu yerda o'qish, albatta ilm olish hamda yangi tanishuvlar, yangi nimadirlar boshlamoqchi bo'lsangiz, aynan mana shu follikulyar fazasi juda ham yaxshi. Ovulyasiya bosqichi yoz fasli. Asosiy kuchi magnetizm va jozibaning yuqori cho'qqisi bu davr. Eng yaxshi demak ish bu paytda o'sha romantik oqshomlar yoki svidaniyalar hamda ishda bo'lsa, taqdimotlar, o'zingizga chiqishlaringiz bo'lsa, aynan mana shu ovulyasiya bosqichiga qo'ysangiz bo'ladi, chunki energiya pik bo'ladi. Demak, oxirgi bosqichimiz lyuteinoviy faza, kuz fasli desak bo'ladi. Asosiy kuchi bu tahlil hamda tartibga bo'lgan kuchli ehtiyoj bo'ladi. Eng yaxshi faoliyat bu o'ziga g'amxo'rlik qilish hamda tozalik, uyda ham, miyada ham. Xo'p, sizni siklingiz bu sizda super kuchingiz. Erkaklarda bu sikl yo'q, bu sikl sizda bor. Tanangizni tushuning, uni ritmiga mos yashang. Har bitta fasldan foydalaning. Endi bloknotingizni olib yozing. Tana energiyasini oshirishning 7 ta qoidasi. Birinchi qoida: har kuni sifatli uyquga e'tibor bering. Xo'p, siz uchun qancha uyqu yetarli? 7 soatmi, 9 soatmi o'zingiz uchun belgilab oling. Eng muhimi, kechga 11 dan 2 gacha bo'lgan vaqtda uxlagan holatda bo'lish hamda qorong'ida uxlash kerak. Shunda melatonin gormoni yetarlicha ajraladi. Xo'p, bu gormon demak tanani tiklash hamda energiya yig'ishi eng yaxshi ta'minotchisi hisoblanadi. Eng muhimi, mana shu uyqu vaqtida uxlasangiz sizda kortizol chiqmaydi. Kortizol, agar bu soatlarda uxlamasangiz, kortizol gormoni oshib ketadi. Kortizol bilamiz stress gormoni. Endi ikkinchi qoida: yaxshi to'g'ri ovqatlanish, oqsilga boy, foydali yog'liga boy, sabzavotlarga boy bo'lgan ovqatlanish. To'g'ri rejimda to'g'ri ovqatlanish. Bu ikkinchi qoida. O'zingiz uchun dietologlar bilan ishlasangiz bo'ladi. Yoki har xil hech bo'lmasa o'sha vaqtida ovqatlanishni rejimga tushirib oling.
Albatta oqsilli mahsulotlarni yeng. Shirinliklarni, shakarni kamaytirishga e'tibor bering. 3-qoida, kuniga kamida 30 minut bo'lsa ham jismoniy faollikka bag'ishlang. Chunki bu harakat. Harakatda qon aylanish yaxshilanadi hamda albatta quvvat ham oshadi. 4-qoida, yetarli miqdorda suv ichish. Har kuni o'zingizga kerakli bo'lgan suv va normasini ichishingiz kerak. Shunda hujayralaringiz yaxshi ishlaydi. Toksinlarni ham yaxshi chiqazasiz. Moddalar almashinuvi ham yaxshi bo'ladi hamda qarish jarayoningizni 30-50% gacha sekinlashtirasiz, ishoning. Demak, yetarli miqdorda suv va qanaqa hisoblaymiz? O'zingizni tana vazningizni o'lchaysiz, 0.33 ga ko'paytirasiz. Xo'p. Kimdir misol uchun 1,5 litr suv yetarli, kimgadir 2 litr, kimgadir 2,5, kimgadir 3, kimgadir 3,5 litr chiqishi mumkin. Tana vazniga qarab o'zgaradi. Suvni ham o'zini ichishi qonun qoidasi bor. Bittada ko'p emas, har 15 minutda bir ho'plamdan ichganingiz ma'qul. Hamda ovqatlanishlardan oldin, ertalab turganingizdan keyin 1 stakan suv ichgan ham ma'qul. Bu ham moddalar almashinuvingizni yaxshi holatga keltirib beradi, hujayralaringizni hazmga tayyorlab beradi. 5-qoida. Stressni boshqarishni o'rganing. Nafas mashqlari, dam olishlarni to'g'ri tashkil qiling. Ongingiz tinch holatda bo'lsa, bu asab tizingiz mustahkam holatda bo'ladi. Hamda albatta energiyangiz ham yuqori holatda bo'ladi. Stressni boshqarishni o'rganing. 6-qoida. Vitamin hamda minerallar yetishmovchiligi agar sizda kuzatilsa, sochingiz to'kilsa, umuman asabingizni bosa olmasangiz, o'zingizni bosa olmasangiz, jahlingiz chiqib ketsa, albatta shifokorga ko'rining. Shifokor demak 7-qoidamiz ham mana shu bilan bog'liq. Profilaktikadan o'ting, profilaktik tibbiy ko'rikdan o'ting hamda o'sha doktor sizga nimalar yozib bersa, albatta ularni maslahatlariga, tavsiyalariga amal qiling. Bitta narsani esingizdan chiqazmang. O'zim ham doktor sifatida ko'p kuzataman. Bemorlar demak profilaktikadan o'tishga ham qo'rqadi. Hozir nimadir skrininglardan o'tsam, nimadir chiqadi deyishadi. Lekin kasallikni erta aniqlash bu sog'lom hayotni ham, yuqori energiyani ham garovi hisoblanadi. Shuni bilib oling. Qancha erta aniqlansa, shuncha tez tuzalasiz. Bu narsalarga bee'tibor bo'lmang. Har kungi kichik o'zgarishlar sizni katta natijalarga olib keladi. Sog'lom bo'ling, go'zal bo'ling, baxtli bo'ling. Sog'lom tana bu kuchli energiya degani. Kuchli energiya bu yorqin hayot degani. Energiyangiz o'zingizni qo'lingizda. O'zingizni seving, o'zingizga g'amxo'rlik qiling, tanangizga g'amxo'rlik qiling. Va shunda siz oilangizga ustun bo'la olasiz. Oilangizdagi har bitta odamga g'amxo'rlik qila olasiz. Oilangizdagi yaxshi kayfiyatni, oilangizda bir baxtini ham ta'minlashga katta hissangizni qo'shgan bo'lasiz bu bilan. Xulosa qilsak, ayoli jozibasi kursini boshladik. Bitta narsani bilib oling, bu sehr emas. Ayoli jozibasi sehr emas. Uni fundamenti bor, uni poydevori bor. Bu birinchi bo'lib sog'lom tana, keyin sog'lom asab tizimi, gormonlarning muvozanatda ishlashi, energiya va albatta o'ziga g'amxo'rlik. Tana sog' bo'lsa, ayol harakati ham, nigohi ham, ovozi ham, kayfiyati ham tabiiy ravishda chiroyli namoyon bo'ladi. Bu narsa uni o'ziga nisbatan ishonchini ham oshiradi. Atrofdagilar bilan muloqotini ham ijobiy tomonga o'zgartirib beradi. Ichki xotirjamlikni beradi. Tabiiy jozibani beradi. O'ziga bo'lgan muhabbatni beradi, ishonchi beradi, yengillikni beradi. Sog'lom bo'lgan tana bu tabiiy joziba hisoblanadi. Va siz ham o'zingizni tabiiy ravishda baxtli ayol hisoblaysiz. Sog'lom, baxtli ayol bilan yashash bo'lsa, har qanaqa erkakga ham yoqadi. Va albatta farzandlarga ham onasi sog'lom, chiroyli, baxtli bo'lsa, farzandlar ham o'zini baxtli hisoblaydi. Demak, nazariyani tugatib endi amaliyotga o'tamiz. Sizga uyga vazifa sog'lik auditini tuzasiz. Mana shu jadvalni o'zingizga chiqazib oling, uyga daftaringizga chizib oling. Yozing, uyqum qanaqa? Baholang 1 dan 5 gacha. Yozing, izohingiz bo'lsa, izohingizni ham yozib qo'ying. Misol uchun,
Men bolam kech uxlaydi, shuning uchun kech uxlayman yoki erim kech keladi, shuning uchun kech uxlayman. Nimadir izohingiz bo'lsa yozib qo'ying. Keyingisini yozing. Kun davomida energiyangiz qanaqa? Baholang buni ham. 1 dan 5 gacha. 3, 2, 5 misol uchun. Suv ichish odatim qanaqa? Suvingizni normada ichyapsizmi? Yozing. Jismoniy faolligim yetarlimi? Yozing. Baholang, bahoyingizni yozing. Ballingizni yozing. Keyingisi stress darajam qanaqa? Yozing ballingizni. Yoniga albatta izohlaringizni ham qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Daftaringizni bitta betini to'ldirib shuni yozing. Ikkinchi betiga yozing. Kelgusi mana kelayotgan 7 kun uchun reja. Sog'lig'ingizni yaxshilashga qaratilgan 3 ta aniq odatni yozing. Ularni shakllantirishni boshlang. Odatlar tracker qiling. 7 kunmi yoki o'sha 7 kundan boshlang 21 kun 40 kungacha davom ettirsangiz bo'ladi. Nima odat? Misol uchun kechqurun 11 da uxlash yoki 10 da uxlashga tayyorgarlikni boshlash deng. Mayli uxlagunizcha 11-12 bo'lar. Lekin 10 da uxlashga tayyorgarlikni boshlash. Yozing. Ertalab turib 1 stakan issiqqina suv ichish misol uchun yozing. Yoki har ovqatdan oldin suv ichish yozing. Kichkina bo'lgan odatlarni ham yozing. 3 ta dona odat yetadi boshlanishiga. 3 ta qiyinlik qilsa 2 ta yozing, mayli bitta yozing. Lekin yozing, uni odatlar trackeri qiling. Misol uchun odatlar trackeri nima? 30 kunni kalendar qilasizda har kuni qildim, pitichka. 30 kunmi 30 kun. 40 kunmi 40 kun. 60 kunda u narsa sizning miyangizga o'tiradi, bu odatga aylanadi. Odatlar turmush tarzini shakllantiradi, odatlar xarakterni shakllantiradi, odatlar hayotingizni o'zgartiradi. Kichkina bo'lgan odatlar ham katta o'zgarishlarni kelgusida sizga beradi. O'zingizga nisbatan sodiq bo'ling. Tani sizga bir kun rahmat etadi. O'zingizga nisbatan sodiq bo'ling, o'zingizga sodiq bo'ling, o'zingizga xiyonat qilmang, sizga hech kim xiyonat qilmaydi. Atrofingizda ham vafodor odamlar bo'ladi. Atrofingizda ham yaxshi xarakterli odamlar bo'ladi. Va eng muhim joyi, bolalaringiz ham, atrofingizdagi odamlar ham sizdan o'rnak oladi. Bola agar shu farzandlaringiz bo'lsa, farzandlaringiz o'ziga avtoritet uchun tashqaridan odam qidirmaydi, sizdan o'rganadi. Xo'p, endi 3-topshiriq bu oynani oldiga kelib, o'zingizga o'zingiz ayting. Men tanamni yaxshi ko'raman, tanamni sevaman, unga g'amxo'rlik qilaman. Meni sog'ligim bu meni eng katta boyligim. Ayoliy jozibamni ham fundamenti, poydevori. O'zingizga yozib oling. Affirmatsiya yozib, xohlasangiz oynangiz oldiga yopishtirib qo'ying. Har kuni qaraganda o'zingizga o'zingiz ayting, takrorlang. Yoki o'zingizga nisbatan ichingizdan so'zlaringiz bo'lsa, ularni har kuni o'sha oyna oldida o'zingizga qarab ayting. Sizni taningiz bu sizga Allohning bergan bitta omonati, bitta bergan sizga ne'mati, to'g'rimi? Uni asrab avaylash bu sizning vazifangiz. Buni hech qachon esingizdan chiqarmang. Mana shu kursga yozildingizmi? Ayoliy jozibasi kursiga yozildingizmi? Demak, ruhiyat bilan ham biz hali juda ham ko'p ishlaymiz. Ong bilan, ongosi bilan juda ham ko'p ishlaymiz. E'tibor bering. Eng muhim narsa o'sha ayolning sog'ligi, demak, ayolning tanasi bu uning uchun juda ham katta bitta ne'mat. Uni juda ham katta parvarish qilish kerak bo'lgan narsasi. Shuning uchun tanani hech qachon esimizdan chiqarib qo'ymaymiz. Doimiy unga g'amxo'rlik qilamiz. Sog'lom tana, sog'lom aql, sog'lom ruh deganmidi, shunaqa borda. Avesto kitobidami? Nimadir. Xullas, hammani o'zini bir fikri bor. Sog'lik bo'yicha sog'ligingizni asrang. Ayoliy jozibasini ham olmoqchimisiz? Ayoliy jozibasini o'zingiz his qilmoqchimisiz? Sizni taningiz sog'lom bo'lishi kerak. Sog'lom tanada siz juda ham yaxshi chuvstvalarni his qilasiz. Xo'p, demak kursimizni birinchi dars fiziologiya modulini mana shu joyda tugatamiz. O'zingiz insightlaringizni, fikrlaringizni yozing, amaliy topshiriqlarni yozing va rasmga olib yuboring. Keyingi darsda ko'rishguncha